Maktabgacha ta'lim dargohi bolaga nafaqat ilk bilimlarni beradi, balki dunyoqarashi shakllanishi hamda mantiqiy fikrlashi rivojlanishiga ham ko'maklashadi. Shu bois bunday muassasalarda ta'lim tarbiya berishdan tashqari ma'naviy ma'rifiy tadbirlar ham o'tkaziladi. O'rta Chirchiq tumanidagi 4-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida tashkillashtirilgan bayram dasturi shular jumlasidandir. Qunduzak mahallasida joylashgan ushbu davlat maktabgacha ta'lim muassasasi 2023 yildan buyon faoliyat olib boradi. Unda 5 guruhdan iborat 150 nafar tarbiyalanuvchilar mavjud. Tashkilotda Qunduzak hamda Yoriq mahallalaridagi bolajonlar malakali tarbiyalanuvchilardan saboq olishadi. Tashkilotda ma'naviy, ma'rifiy tadbirlardan tashqari mental matematika, raqs to'garagimiz, milliy jang san'ati to'garagimiz bor. Qo'limizdan kelgancha shu bolajonlarimizni vatanimizga yetuk, chiroyli qilib tarbiyalashga harakat qilyapmiz. Ushbu muassasada bolajonlarning aqliy salohiyatini rivojlantirish maqsadida mental arifmetika, jismoniy sog'lom qilib o'stirishda milliy jang hamda musiqa raqs san'atlari bo'yicha darslar berilmoqda. Shuningdek, ingliz tili saboqlari muntazam o'rgatiladi. Bundan tashqari, vatanparvarlik oyligi doirasida tashkilot tarbiyalanuvchilari ishtirokida sahnalashtirilgan bayram dasturi tashkil etildi. Muassasaning sharoiti hamda tarbiyachilarning malaka mahorati yuqori darajada bo'lganligi sababli unda tarbiyalanuvchilar soni kundan kunga ortib bormoqda. O'ylaymizki, hududlarimizda faoliyatini yaxshi yo'lga qo'ygan davlat va xususiy maktabgacha ta'lim muassasalari yanada ko'payadi hamda jajji bolajonlarning ham odob ham bilim jihatdan to'g'ri tarbiyalanishida katta hissa qo'shadi.